Oktay'ın başı kaktadan özel yıktım bu arada. Nega? Kim oynasak şimdi başına? Oynamasak ki? Menga qiziq bo'ldi, men shu yerga. Sen xursand bo'lsang bo'ldi. Cho'tkisdan keldim hozirda. Nima? Yo'lvaraman latifa keldim. Ya latifa bo'lsa bo'ldi. Devor do'stligida bo'lsin. Devor do'stligida bo'lsin. Qarancha 3 ta og'ayni bo'lgan ekanda, 3 ta do'stlar. Keyin ular voyaga yetib uylanadigan joyga yetibdi. Yana liglar ham ketib uylangan deb so'lasi ham. Bittasi uylanibdi, unga qaynadasi ma'lum suv bor. Ikkinchisi uylanibdi, qaynadasi unga ilk xonali suv bor. Xotin devasiga. Xotin devasiga. Uchinchisi ham uylangan. Keyin uchalasi bir kun choyxonada billa o'qardi. Choyxonada billa o'tirsa, o'sha birinchisi birinchi uylangani Malibu'da kelgan ekan. Ikkinchisi ikki xonali uyni kartani ko'tarib kelgan ekan. Keyin ikkalasi rasman maqtanibdi, uchinchisiga qarab turib, "A bizga shunaqa narsalar sovg'a qildi, senga qaynotang nima berdi?" desa, "Sizlar bilmadimi, meni xotinim qiz chiqdi" degan ekan. Shuni o'zgartirganda. Yo'q, nima bo'lsa gapiryapti, menda ham zo'ri bor. Bir kun olimlar, dunyoning hamma olimlari, eng kuchli olimlar bir joyga to'planibdi-da, olimlar hammasi maslahat qilib, odamda maymundan paydo bo'lgan ekan-da. Hammasi maymundan paydo bo'lgan, paydo bo'lgan. Bitta olim hammasiga qarshi chiqib, yo'q deb odam maymundan paydo bo'lmagan. Agar odam maymundan paydo bo'lganda, hamma maymunlar gapirish kerak. Odamda zabon bor, gapiradi, odam maymundan paydo bo'lmayapti. Keyin o'rgatsa bo'ladi dedi. Maymunga gapirishga o'rgatsa bo'ladi dedi. Keyin hammasini to'pladi. 3 ta maymunni 3 ta davlat deb aytdi. Tasni Amerika gaptasini, Yaponiya gaptasini, O'zbekiston gapini. Keyin hali 10 yil kutamiz dedi. 10 yilda mashina gapirib berishlari kerak maymunga. Keyin 10 yilda o'sha maymunni gapirishga harakat qildi. 10 yildan keyin olimlar Amerikaga borsa, shuni endi hali katta bir nimaga imorat qilib, shuni kirsa, hali golf markazi ekanda, kirsa maymun golf o'ynayapti deymiz. Boshqa joyga borsa maymun voleybol o'ynab, hali davlat komandalariga qo'shilib, odamlardan zo'rmishda maymun. Dur tojlarda disketagalar kirardi. Maymun. Maymun. Keyin amerikaliklarni so'rabdi, "Nega bu maymun tushunib durib ketdi? Gapirdimi?" desam, hali amerikaliklar, "Zo'r o'ynaydi. Hammasi zo'r qiladi. Xarakteri ham odamlarga o'xshaydi." Nu zabon bermaganda gapirmadi desam. Haligi olim hammaga qarshi chiqqan olim maqtanibdi. "Ko'rdingmi, maymun gapirmaydi. Hayotda maymun odam maymundan paydo bo'lmagan." desam, "Yo'q, sen sabr qil. Maymun gapiradi. Hali nechta davlat bor? Yaponiyaga bor. Yaponiyaga borsa maymun kompyuterda oldi o'tiribdi. Boshida quloqchinlar, programmalar kirgizib, narsalar yozyapti. Yetdi, zo'rib ketdi maymun. Yaponiyadan so'radi. "Hali nima bo'ldi baqa? Gapirdimi?" desam, "Hali yaponiyalar zo'r, hammasi yaxshi ketyapti. Shu hamma narsani biladi, o'zicha programmalar yaratadi, internetga kiradi. Zabon bermaganda gapirmadi." Keyin hali hamma qarshi qolib, yana maqtadi. Keyin qolganlar aytdi, "Sen to'xtatib, o'zbeklarga boramiz, o'zbeklar gapirtiradi." Hali qolib aytdi, "Hech sen to'g'ri yo'lni, rivojlangan davlat Amerika gapirtiradi. Eng rivojlangan davlatlardan bittasi Yaponiya gapirtiradi, O'zbekiston gapirtiramiz." Boraychi. Kelsa, shuna kirsa endi, kelsa kulbaga o'xshagan joy emishda, xaroba joy. Eshikdan shuna kirsa, maymun loykandada loy deb somonlar qilyapti emishda. Somonlar qilib suvlar quyib, nimagadir loy tayyorlayapti emishda maymun. Oldi bitta otaxon o'tiribdi emish. Otaxonni oldiga borib, "Hamma uyni zo'r qilyapti, ish qilyapti" desa, "Hali otaxon ha zo'r chiqdi. Charchamaydi, ovqatini bersang ishni qilaveradi. Odamlardan ko'p ish qiladi." Nu zabon bermaganda gapirmadi desa. Ya'ni olim hafsalasi pir bo'lib, endi hali hamma qarshi chiqqan to'lim yutib chiqdilar. Hafsalasi pir bo'lib, "Ya mayli otaxon, shuncha harakat qildingiz. Maymun sizga podarka deb." Shuni ketyapsa, eshikni oldi yetib kelsa, maymun yugurib boraveradi oyog'iga qilibdi-da. "Men olib ketinglar akalar" deyapti. "Jon akalar, men olib ketinglar" deyapti. "Ha nega" desa, "Hali maymun pidarat 7-chi o'g'li ko'chatga qo'shildi." Endi bitta zo'ri bor. Bitta apa, bitta apani ishi yo'q deb aytganda. Endi apani ishi parvoz qilolmagan shu paytgacha. Bo'lar ketyapti ekan, ikkitasi kelishibdi-da, apani bir parvoz qilmoqchi bo'libdi. Keyin ishi yo'q deb ketsa, hadagilar apani o'zi borib qolgan yoniga salom qo'yana deb apandi. Apandi shart ishlariga qaratdi. O'tiraymi salom bermaysanmi degan ekan. Apandi qolib qolar, ha? Nima qilishdi? Bir lirik chekini ish qilay. Hamma kruglarda bo'ladi-yu, o'sha o'rtoqlar o'tirsalar, tashqariga chiqib ketib qoladi. Tashqari telefonda gaplashadi. Keyin
ishi bo'lsa ham, bo'lmasa ham, o'rtalar bilan bilan kelmaydigan, o'rtalarga vaqtini ajratmaydigan bola bo'ladi. Shunaqa gapda sher bor. Bir kunda 1 soat do'st uchun yashaydigan shey. Shu sherdek maqsad. Aytgan kimni 100 yil yashagisi yo'q, lekin ko'ngil tubida ochilar bir cho'x, bir kunda 1 soat do'st uchun yashaydi. Dasturxon tuzatma, topganingni qo'y. Mayli qada uzatma, diydoriga to'y, ostonangni to'ldirib ko'rsatganda bo'y, bir kunda 1 soat do'st uchun yasha. Garchi uzoqdasan, lekin kutib yasha. Sog'inching ichga yut, nolangni ichga yut. Obro'ying sha'ningni unutib yasha, bir kunda 1 soat do'st uchun yasha. Otangni ardoqla, onangni asra. Joningning chirog'i bolangni asra. Betobsan ichga yut, nolangni asra, bir kunda 1 soat do'st uchun yasha. Kimdir bir pochka pul uchun yashar, kimdir bir pochka bir dasta gul uchun yashar. Mana shu davrada o'tirgan ko'pchilik didor, didor to'kkan nur uchun yashar, bir kunda 1 soat do'st uchun yashar, bir kunda 1 soat do'st uchun yashar. Avvalo hech kim seni boshiga ish tushmasin. Ish agar boshiga chin do'stlari qochmasin. Qochsalar chin do'stlari